O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Qohiraga tashrifini Ahmad Farg'oniy merosi ziyoratidan boshladi. Misrda meva sabzavotlar juda arzon, vitaminlarga boy mevalar ham aynan shu yerda yetishtiriladi. Chunki qishloq xo'jaligi mahsulotlari Nildan suv ichadi. Yer yuzida dehqonchilik Nildan boshlangan. Bu daryo misrliklar uchun ham hayot, ham rivojlanish degani. Tabiat qonunlariga ko'ra daryolar muzliklardan hosil bo'ladi, ammo Nil daryosi Efiopiyada tinimsiz yog'adigan tropik yomg'irlardan to'ladi. Nil dunyodagi eng uzun daryo, uning uzunligi 5600 km. Uning sathini o'lchaydigan asbob nilometrni Al-Farg'oniy kashf qilgan. Ahmad Farg'oniy o'z davrining yetuk astronomi, matematika, geografi bo'lgan. Bag'dod va Damashqda ilmiy tadqiqotlar o'tkazgan. 856-yildan esa Qohirada yashab, umrining so'ngiga qadar Misrda ilm-fan bilan shug'ullangan. Olim ko'plab muhim kashfiyotlar qildi. Jumladan, Nil daryosidagi Ravza orolida suv sathini o'lchaydigan inshoot barpo ettirgan. Miqyos An-Nil nomi bilan mashhur bu qurilma qishloq xo'jaligi va iqlimni baholashda juda muhim bo'lgan. Qariyb 1200 yil davomida inshootdan o'tgan asrgacha uzluksiz foydalanilgan. Bugungi kunda esa u turistik maskanga aylantirildi. Misrda hijriy 241 miladiy 861 yilda Abbosiylar xalifaligi davrida xalifa Ahmad Farg'oniyga nilometrni qurishni topshirgan. U 3 qismdan iborat qilib qurilgan edi. Dumaloq va to'rburchak shakllar o'rtasida marmardan ustun bor. Ustun 16 ta tirsakdan iborat. Ya'ni o'sha davrdagi o'lchov birligi shunday bo'lgan. Aynan shu asbob yordamida misrliklar suniy sathini belgilashgan. O'sha paytda 16 metr norma bo'lgan. Agar undan pasayadigan bo'lsa, demak, o'sha yili qurg'oqchilik bo'ladi. Agar 16 metrdan baland bo'ladigan bo'lsa, o'sha yili suv toshishini anglatgan. Marmarning tepasiga Aljames, anjirsimon mevali daraxt o'rnatilgan. Bu daraxt sovuqqa chidamliligi bilan ajralib turadi. Binoning sharqiy tomonida 3 ta tuynuk bo'lib, u yerdan o'lchash davrida suv tushgan. Ushbu bino o'sha davrda suv solig'ini belgilash uchun ham ishlatilgan. Abbosiylardan so'ng 1928 yilda Turk Usmoniylar davrida mazkur inshootni saqlab qolish maqsadida uning ustiga gumbaz quriladi. 2007 yilda miqyosi Nil yaqinidagi xiyobonda Ahmad Farg'oniyga haykal o'rnatildi. Prezident Mirziyoyev uning poyiga gulchambar qo'yib, mutafakkir bobomizning xotirasiga hurmat bajo keltirdi. So'ng davlatimiz rahbari miqyosi Nil inshootini ko'zdan kechirdi. Uning tarixi, Ahmad Farg'oniy ilm-fanga qo'shgan hissasi haqida olimlar bilan suhbatlashdi. Ulug' allomaning hozirgacha saqlanib qolayotgan merosi, umuman o'zbeklarning Misr tarixidagi o'rni xalqlarimiz o'rtasidagi azaliy do'stlikdan dalolat berishi ta'kidlandi.